Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, yana sizlar bilan Tursumatov Arslonbek. Kanalimizga xush kelibsiz. Bugungi hozirgi kunda PUBG Mobile'da ko'p insonlar donat qila olmaydi. O'sha donat qila olmagani sababli, ya'ni pul tika olmaydi. Shuning uchun bepul, ya'ni omadingiz kelsa, ko'proq narsa yutib olishni xohlasangiz, mening videomni ko'rishingiz kerak bo'ladi. Bu videoda bepul 10 talikni bir martagina aylantirish usulini o'rgataman. Unday bo'lsa, ketdik. Mana PUBG Mobile'ga telefonimiz kirguncha men kanalimga obuna bosib qo'yishingizni iltimos qilaman va qo'ng'iroqcha belgisini va like tugmasini bosib qo'ying. Sizlarga yoqadi deb o'ylayman. Xo'sh, PUBG Mobile'ga ham kirib oldik mana. Xo'p. Missiyalarni bosib, mana missiyalar degan narsa turadi, o'zbekcha qilsangiz. Shuni bosganingizdan so'ng mana bu belgi turadi, mana. Ko'ryapsizmi? Manaqa tangachani bilasizlar hammangiz. Hamma ko'rgan bu tangachalardan. Buni yig'ich, ya'ni do'koni bor, o'zining do'konidan yig'sa bo'ladi buni. Yuqorida berib qo'yilgan 142 tasini, 42 tasini olganman. 100, ya'ni 42 ta bo'lsa, jami 110 tasi turibdi. 110 emas, 118 tasi turibdi. Bularni 150 tasini yiqqandan so'ng ayirboshlashga kirasiz va buni 10 talikni bir martalikka olasiz. Bu olingandan keyin xohlagan bir avtomobilni Lotus kelgan. O'sha Lotusni bir marta 10 talik qilib aylantirishingiz mumkin. Bir marta 10 talik. Agar omadingiz kelsa Lotus tushadi, omadingiz kelmasa bilmadim. Keyin mana Lucky Spin, Babu unisi bu ham bir marta 10 talik aylantirsa bo'ladi. O'sha minetgan olgandan so'ng va buni Monster Truckga Akula Monster Truckga ham 10 talik aylantirsa va Sonic'ni ham 10 talik aylantirsa bo'ladi. Yig'ishdan missiyalardan keyin borasiz. Biz alohida do'stlaringiz bilan o'ynasangiz bo'ladi, ya'ni do'stlaringizni taklif qilishingiz kerak bo'ladi. Agar bir do'stingiz onlayn bo'lsa, bitta taklif qilib, klassik rejimda, reytingli o'yinda Erangel Livingni bossangiz, ya bir o'ynab do'stingiz bilan o'ynab chiqqaningizdan so'ng 4 ta minutkadan beradi. Ya'ni 4 ta minutga emas, tangachadan beradi. Qo'l ushlashib turgan tangachadan. Bu tangacha beriladi. Keyin tangani olgandan keyin limit 150 ta bemalol qilishingiz mumkin. Men hozir ishlatib qo'ygan. Bir marta olganman va olgandan so'ng mana bir 10 talikka lednikka tushirdim. Omad keldi. Lednik tushdi. Sizlar ham shu kontentim yoqqan bo'lsa, like bosib qo'yishingizni xohlardim. Keyingi videomizda ko'rishguncha sog' bo'lasizlar.